Assalomu alaykum azizlarim, qadrlilarim, qadriga yaqinlarim. Sizlar bilan men kelajak insonlar akademiyasi, Art intuitsiya va tabiblik kursi bitiruvchisi, parapsixolog Nargiza Islomova. Ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bilasizlarmi, bugun men juda ham xursandman. Bugun men to'laqonli baxtliman deya olaman. Sababi necha yillardan beri orzu qilgan ustozlarimdan biri bo'lgan Talya Xalaba ustozimning bir emas, ikkita kurslarini a'lo baholarga, yuksak natijalar bilan tamomladim. Bu uchun, bu yutuqlarim uchun, barcha-barchasi uchun men onajonimga va ustozimiz Talya Xalabaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Har bir narsa orzu orzuligicha qolishi kerak emas ekan. Har bir narsa, har bir orzu, har bir maqsad bu bizning harakatlarimiz natijasi ekan. Ha azizlarim, men necha yillar avval faqat shu kurslarni orzu qilar edim. Bu kursda berilayotgan bilimlar mening shunchaki orzularim edi. Lekin bu orzularimga onajonim sababchi bo'ldilar. Bilasizmi, ular bizni qo'llab-quvvatladilar. Bilim olishimiz uchun, bizni yuksalishimiz uchun har bir bilimni saxiylik bilan Talya Xalaba ustozimiz bera oldilar. Ular bizga shunchalar mehr berdilarki, bu bilimlardan so'ng biz natijaga chiqmasdan ilojimiz yo'q edi. Hozir men masofadan turib barcha mijozlarimni diagnostika qila olaman. Hozir men har qanday sog'lomsizlik, har qanday kasallikning asl sababi bu bizni o'y fikrlarimiz, ba'zi bir sabablar ekanligini, ong ostidagi ustanovkalar ekanligini oson yengil topa olaman. Men avvalo o'zimda ishlay oldim. Men avvalo barcha natijalarni yaqinlarimda ko'ra oldim va men bu natijalarni mijozlarimga bera oldim. Bilasizmi azizlar, tabiblik kursi juda ham qiziqarli bo'ldi. Undagi bilimlar butun bir koinotdan da keng bilimlar edi. Men bu o'qishni hatto tugatishni ham istamadim. Raskopka, sessiya, chuqur sessiyalar, anglashlar, mo'jizaviy dunyoga qadam qo'yganday bo'ldim. Bu yerda berilgan barcha bilimlar shunchalar chegarasiz ediki, bizni o'smasdan, rivojlanmasdan ilojimiz yo'q edi. Biz bu kursga oilaviy o'qidik. Ha azizlarim, hammamiz juda ham tasavvur qilyapsizmi? Yuqori energiya, yuqori kayfiyat, ahil jamoa va cheksiz bilimlar. Men ham sizlarga tavsiya qilaman. Hozirda meni erishgan yutuqlarim, hozirda men yozgan, orzu qilgan barcha orzularim o'z natijasini bermoqda. Men orzu qilib to'xtab qolmadim. Men maqsad qildim. Men maqsad qilib to'xtab qolmadim. Bu maqsadim yo'lida, bu maqsadimga erishish yo'lida menga yordam bergan, meni qo'llab-quvvatlagan, bilimlarini ayamagan ustozimga va menga bu o'qishda o'qish imkoniyatini bera olgan onajonimga, barcha oila a'zolarimga, do'stlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Azizlar, siz ham harakat qiling. Siz ham kelajagingiz uchun sarmoya kiriting. Barcha narsa sizni qo'lingizda. Bilimlar olishda va hayotingizni yaxshilashda aslo afsuslanmaysiz.